Salom hammaga, o'rtoqlar. Bugun man parkka ketyapman o'rta sinfdoshim bilan. Yangi yil, qanaqadir bayram bo'lar ekan. Shunga ketyapmiz. Hozir man Barxondaman, sinfdoshim endi keladi. Ko'rsam sizlarga полный qayerqa borganimiz, nima qilganlarimiz. Hozir soat 7, bir 10largacha aylanamiz. Mana bu telefonim anaqasi ko'rinib qolyapti ekan chetda. Lampa вот. Xudo xohlasa, layk bosib qo'yishni unutmanglar. O'rtoqlar, mani eski akkauntim o'chib ketdi, shuning uchun yangi akkauntim tashlab qo'yinglar. Shu mani original akkauntim. O'rtoqlar, mana hozir man suv oldim, 2 Lipton. Sinfdoshimga yoqadimi, yo'qmi bilmayman, lekin bu ham kelyotgandi hozir. Просто срочно ga Дружба ga borish kerak bo'ldi. Shu yerda Magic Cityga keta qolaman deb. Shuning uchun, o'rtoqlar, man montaj baribir o'zim qilaman, to'g'irlab yuborarman shu joyini. Qanaqa qilishim kerak deb, o'rtoqlar, yaxshi ko'rib olman. Shoshilyotgan bo'lsa, siz avtobus kelyapti, lekin sinfdoshim hali yo'q. Mana. अपने दोस्तों के साथ। Mana shu o'rtoqlar, siz Abu bilan ham ko'rishib oldik. Salom deb qo'yasan. Hozir endi biza qalarmiz. Dream Parkka. Dream Parkgami, Magicgami? Ko'ramiz-da. Yo'ldan bittasi chiqib qoladi. Yetib Ha, oladi o'zi. bittasidan chiqadi hali. Xudo xohlasa, yo'lga tushib oldik. Mana o'rtoqlar, biza bekatga kelib oldik. Mana Abu. Bu videoni torttirishim hozir. Bu videoni eng qizig'i Abu bilan ulab qo'yaman. Abu ham birinchi marta vlog qo'yadi, xudo xohlasa. Просто oddiy эстетичный videolar qo'yadi, hozir uni qilaman. Qo'yadi hozir nazoratga. Ketamiz nima? O'rtoqlar, biz hozir qayerga keldik? Ha, Дружба ga keldik. Mana. Avtobusdan chiqdik hozir. Metrodan degan adashib ketdim-da, hali. Bola, yur, yur, yur. Bu yerda полный Magic bolalar ko'payib ketgan ekan. O'rtoqlar, odam qaranglar, вообще ko'p. Shunday nari tomondan вообще ko'p edi, mana hozir ko'rsam. Bular odam ko'p edi, вообще ko'p mana. Fonis oldik. 5000. Hamma yoqda bir narsalar, bunaqa sharlar sotyapti. Полный ekan. Yuklarni ham olib ketdik. Обратно ketamiz. O'rtoqlar, mana bizlar keldik, mana bu ko'pchilik ko'rgan bo'lsa kerak Magic City. O'ylaganimdan juda zo'r yoritib qo'yibman. Hamma videoga olish bilan avval ko'rasan, odam вообще ko'p. Kirish, chiqish. Mana. Hozir ichkari eng qizig'i hozir. Ko'rib turibsiz. Eng qizig'i hozir ichkarida odam shunaqa to'lib yotadi. Boshqa kun aylansa nima qiladi? Yangi yil kuni, yangi yil kuni mayli olaman. Maylasam yetadi o'sha. Ichkarida lekin chiroqlarmi, bir narsa shou bo'layotgan yoshlar. Ha, yursangchi tez. O'sha nimasini. Cho'chib. Kamerani artishim kerak bola. Men ham kameramni artishim kerak, но shunda ham olaman-ku. Bo'laveradi bizga. Biz hali endi anaqada yuribmiz. Endi kirdik o'rtoqlar. Pepsi Milliy bog'iga keldik mana endi. Monaco. Biz aytamiz. Layk bosib qo'yinglar, layk. Voy, voy. Ana fonus. Fonusni o'chirishmabdi. Bizga nima deb qo'yadi kirgan paytimiz? Fonus xato. Anaqa barsetkalar ochinglar. Fonusni o'chirish mumkin emas. Bunaqa, bunaqa boshqa. Orqada o'chiramiz desak, deb o'tsaveradi. Ayol kishi ekan qiz, borib. Qarang, odam вообще ko'p. Qilyapti. Mana tomondan chetdan aylanib bormasak. Qaranglar, o'rtoqlar. Magic City'ni o'zida ovqatlanadigan bo'lsak, endi o'zim ovqatlanadigan bo'lsak, odam shunaqa ko'p bo'ladi. Sevmagani borib ovqatlanish kerak. Shuni Abu ko'ndirish kerak hozir. Abu, qattiq ovqatlanamiz. Har kuni bitta. Pullardan xavotir olmanglar. Abu to'lab qo'yadiganda o'rtoqlar. Ya aytyapman, Magic Cityda odam ko'p bo'ladi. Juda ham ko'p bo'ladi. Shunga o'tga boribmi, yo'qmi, borib qilish kerak. Chunki bu odam yomon ko'p bo'ladi. Bu nariga o'rtada qarang. O'rtada hozir xona suydan olganmiz mana shu. Qilib video olyaptimi, aniq bilmayman. Bu yerda kelyaptim. Doim Jasmin akasiga desa bo'ladimi? Shunaqa ko'pchilik meni taniydi, lekin rakib rasmga ham tushib ketdi. Mayli, lekin. Obunachilarning ko'nglini sovutmanglar. Да. Ko'rishadi, aytadi, eshitaman. Eshittirib aytadi, lekin kelib salomlashib ketmaydi. Mani kibr deb o'ylashar ekan ko'pchilik. Yo'q, kibr emasman. Layk bosib qo'yinglar. Yig'ilib ketib qolmagin shu yerdan Darxonnikiga o'xshab. Video olayotgan ekanman. To'g'ri, hozir Sevimli ketamiz. Boshlig'ida geldim bo'lganda mayli edi. Zo'rani kutib turishimiz kerak. O, mana turibdi. Ko'rinyapti. Ko'rindimi? O'sha kutib turishimiz kerak endi. Tvarni. O'rtoqlar, biz mana Sevimliga keldik. Keyin uch tarafdan o'tib ketamiz. Tamam, daraxt xalaqit bermas edi. Aradan deb olish kerak o'zi. To'xtab turish kerak deb. O'rtoqlar, hozir endi biz Bellissimo kirib ovqatlanamiz. Mana naryoqda qoldi, video rasmga olman. Topish endi yil ketadi. Voy, tvar ko'rib qoldi meni. Voy. Boshqacha. Butun shahar. O'rtoqlar, biz Sevimlidamiz hozir. O'rtoqlar, mana hozir. Odamlar shunaqa ko'p. Shoniyda. Voy, sizlar zonasi kirsin. Mana qaranglar. Archani anaqasi qolib ketib. Kameram xira bo'lib ketganda borib. Nasıl cho'tga ko'rsatib beraman. Ketdik endi Bellissimoga ketdik. Ah, xudo, o'rtoqlar, hamma Bellissimo, ya'ni pizzalar, fast foodlar yopilibdi, voy. Fast foodlar yopilibdi. Yaxshi ko'rinmayapti, kim bormi? Fast foodlar yopilibdi, shuning uchun endi uyga ketamiz. Keyin o'rtoqlar, boya fonus uchirmoqchi edik. Fonusimizdan uchirish mumkin emas. Birinchi Milliy gvardiya xodimlari olib qo'ydi. Keyin tudem gap bo'ldi. Shundan keyin Magicdan o'rtog'imiz borib oldikda, keyin ketdik. Hozir Magicdan ham o'tib, Seulga borib, Seul hamma Bellissimo shunaqa joylar yopilganligi uchun Dashga qaytib ketamiz. Endi hozir ko'rasiz uyda qanaqa bayram bo'lishini, uyda endi katta bayram bo'ladi. Biz ko'ryapmiz. Like bosib ketinglar o'rtoqlar, like. Men uchun ko'tarilishim uchun like bosib ketinglar, komment ham yozinglar. Abi like bosib qo'ydim. Like bosib qo'ydim. O'rtoqlar, mana biz Magicdan ham ketamiz. Keyin mana biz hozir Metrodamiz, o'tirib olaylik, bo'ldi, planimiz bo'ldi, uyqatamiz. Charchadik biz ham borib, faqat yurdik. Bir na o'tib ovqatlanmadik, na bir narsa qilmadik. Borib bekor borib ko'rib qaytganimiz bo'libdi. Temir shovqin, lekin borib turib qaranglar, uring o'tirishib ketgan, ammo peshona. Layk bosib qo'yinglar, o'rtoqlar, yoqayotgan bo'lsa. Hali eng katta yangi yil uyda bo'ladi, uyda. Marhaba, приятно ketaman. Ey. Mana o'rtog'im ham ketdi. O'rtoqlar, hozir endi uyga borib anaqa qilaman. Hozir Darxonda o'tib ketib qoldim. Ziyo marketda bor edi. Ko'pchilik obunachilar Darxon turadiganlar bor, o'shalarga tarixni aytolman. Hamma joy почти yopilibdi borku. Yopilmasdan ham nima qiladi, to'g'rimi, o'rtoqlar? Hozir endi fonus qidirib ko'ramiz. Ziyo market ochiq ekan, yopiq deb o'ylabman, o'sha yerda bor edi fon. Olaman, haliroq kichik uchiraman deyotgandim, что-то yo'q. Endi fonus qidirib ko'ramiz, xatoga. Qidirib ko'ramiz, qanday. Qaranglar. Hozir ko'rsam. O'rtoqlar. Man uchun Mers, bu uchun BMW yoqadi. BMW man uchun emas. Yoqmaydi bu. Hozir endi fonus qidirib ko'ramiz. Agar fonus bo'lmasa, reys olib, uyda ozroq bir kun qilib turaman, qilsa. Hozir ko'rsataman. Bizlar montajyorlar qiyin edi bor, mana bunaqa qilib. Yo'q, bo'sh ekan. Bu eshitib oladi o'ylab. Xo'p. Fonus o'sha yerda sotarmidi? Mana o'rtoqlar, ko'ryaptimi? Yo'q, fonus oldim. Bu yoqmasin. Salyutlar otilyapti, no, bizga ko'rmayapti. Mana bir emas, ikki emas, mana uchta fonus. Bittasini buni birgalikda degan akkauntimizga bag'ishlayman endi. Hozir bular o'zim лично o'zim yangi yilni to'g'ri xuddi oldingiday, eskigiday bir anaqa bilan olmadim. To'g'risi qanaqadir bir o'tib ketdi yangi yil. Aytishayotgandi, biz shashlik tayyorlayotgandik tashqarida, rost videosi ham qo'ydim. Video anaqa qilamanda, shashlik tayyorlaymiz, 3 minut 4 minut qoldi deyishadi. Ha, hozir kiramiz, ha, hozir kiramiz deb shashlik tayyorlab olish ekan, kirib o'tirib yangi yil kutaman desam, уже anaqa bo'libdi-da. Yangi yil kirib, soat 12 dan 9 minutmi 10 minut o'tgandan keyin kiramiz dedi ham. Keyin bir kuldik-da, keyin ha dedi. Mana ichkarida o'tirgan payt rasm videoga olmadim. Просто erindim. Shunda shashirdim-da, hozir uyga kirib telefonni ham yotib uxlayman. Aboni ham hali tabriklamadim. Endi hali tabriklamadim hech kimni почти. Endi aboni tabriklaymiz-da. Video yozibman, Instagramdan o'zi telefon qilib tabriklab qo'yaman endi. Biz fonus uchirmoqchi edik. 3 ta fonusimiz bor edi. Uchalasi ham uchmadi o'rtoqlar. So'ng uchtasi ham uchmadi. Keyin mayli dedikda, uchirmay qoldik. Lekin tashqari juda sovuq. Qor yog'ib bersa zo'r bo'lardi. O'sha qor ham yog'madi-yu. Mayli, hammaga xayr. Hammaga xayr emas. Esimdan chiqibdi-yu, hali buni davomi bor. Chunki ertaga tog'amlarning uyiga boramiz. Jasmila, общий hamma boradi. Jasmila, man, Nasibalar, yana bir ko'pchilik boramiz tog'am uyiga. Keyin o'tda от души videolar bo'ladi. Nasibalarga sovg'a olib u yoqqa boramiz. Ertaga ko'rishinglar esdan chiqmasin. Ikkinchi qismini alohida qo'yaman. Mayli, hammaga xayr. Like, podpiska tashlab qo'yish esdan chiqarmanglar. Mana shu meni original profilim. Menga podpiska tashlab qo'yishni unutmanglar. Eski akkauntim yo'qolib qoldi, ya'ni o'chib ketdi. Like bosib, podpiska qo'yish unutmanglar o'rtoqlar. Mayli, hammaga xayr.